Bolalarda ichki kuzatilayotgan bo'lsa, bu 3 ta xatoni umuman qilmaydi. Uchinchisi eng muhimi, videoni oxirigacha ko'ring va menga obuna bo'lib qo'ying. Birinchisi, hech qanaqa magazindan olingan shunaqa soklar va har xil suvli, choyli, rangli ichimliklar bermanglar. Uni o'rniga mana shunaqa Rio suvi yoki Orsa suvini aptekadan sotib olib ichirsanglar bo'ladi. Ikkinchisi, mana shunaqa vlajniy salfetkalar va bunga o'xshash har xil shunaqa ho'l salfetkalardan foydalanmanglar. Chunki ich ketish vaqtida bolada virusni bo'lib keladi, ichi shunda ko'ta achishi kuzatiladi. O'rniga oddiy oqar suvda yuvib, har xil jetski kremlar surib qo'ysanglar bo'ladi. Bibantan yoki levamikolni ikkalasini aralashtirib surib qo'ysanglar ham juda ham zo'r qizarishli rezultat beradi. Eng asosiy uchinchisi, sintetik bo'lgan har xil arzon pamperslardan foydalanmanglar. Bu yana ham bolani ko'tini qizarib, achishib ketishiga va noqulaylik va og'ruvga kelib chiqadi. Uni o'rniga ham hamyonbop, ham juda ham sifati zo'r bo'lgan tonto pamperslardan foydalansanglar bo'ladi. Sifatlari juda ham a'lo darajada, ayniqsa truskachasini ishlatsanglar, bolaga yurishiga ham qulaylik beradi. Umuman toshib ketmaydi va o'zini zapasni shunaqa rezinkalar bo'ladi. Bu degani bolalar ichki tarpaytida ham toshib ketmaydi chetlardan. Keligini ko'rsanglar bo'ladi. Bolaga umuman neudobstvali bermaydi va achitib yormaydi. 100% paxtadan tashkil topgan. Kelinlar va onajonlar uchun men profilimda shunaqa qiziqarli videolar juda ham ko'p. Albatta menga obuna bo'lib qo'yib, kuzatishda davom eting.